Farg'ona shaharni markazidan arenda so'raganlarga Vodokanalni orqasi, bu tomonimiz Vodokanaldan kiraverish, bu tomonimiz Kapital bank. Ha? Kapital bankdan kiraverishimiz. Bu yoqdan ham, anayoqdan ham, xullas, полный anayoqdan kelsa bo'ladi. Fura ham kiraveradi, yengil mashina ham. 30 sotilik joyimiz arendaga beriladi uzoq muddatga. 10 tadan oshiq katta katta angari bor. Eng katta angari mana shu eshik tagida, kirishda chap qo'lda, juda ham katta angar ekan. Buni tepasida 3 ta 4 ta xonalari bor. Ofis qilsa yoki boshqatda birorta biznes qiladiganlar uchun склад qilsa ham alohida alohida beriladi. Xohlasangiz, общий olasiz. Ichlarni ko'rib turibsizlar. Eng qizig'i, gazi, suvi, свет i, kanalizatsiyasi hamma yo'g'i bor ekan shaharni markazidan. Farg'ona shaharni markazidan mana shunaqa ijara so'ragan bo'lsa, tanishlar jo'natib qo'ysalar ham manfaatli video bo'ladi. Buni olgandan keyin xohlasalar ham maytlarni manimcha ochib olsalar ham bo'laveradi, lekin bemalol mashinalar kirib chiqadi. Hozirgi kunda gaz, suv, свет bor joy ham kam. Bitta joyda свет bo'lsa, bitta joyda suv bo'lmaydi, suv bo'lsa, gaz bo'lmaydi, gaz bo'lsa, kanalizatsiya bo'lmaydi. Bu yerda kanalizatsiya ham bor. Kanalizatsiya, gaz, suv, свет, umuman muammo yo'q ekan. Past raqamlar egalari telefon qilib bemalol baraka qilishlari mumkin. Uzoqroq muddatga olsalar ham, manimcha, pulini yengillashtirib beradilar. Xohlasalar ham общий olinglar, xohlasalar ham bo'lib bo'lib olsalar ham bo'ladi. Pastga egalari ham qo'yib beryapmiz. Sog' bo'linglar.